assalomu alaykum domla Masjidun Nabawi va masjidul Haramda namozda ruku va sajda holatida uzoq turiladi bu vaqtda tasbihlar sonini ko'paytirsak bo'ladimi bismillahi Alhamdulillah, rohiym alhamdulillah vasalatu vassalamu ala rasulillah imomga iqtido qilgan namozxon imom ruku yoki sajdadan takbir aytib bosh ko'targunga qadar 3 marotabadan ko'p tasbih aytishligi mumkin chunki ruku va sajdada uch marta tasbeh aytish sunnat hisoblanadi undan kam aytish esa makruh hisoblanadi ulamolar ruku va sajdadagi tasbehni uch martadan kam aytish makruh bo'lishini imomdan boshqalar besh yetti yoki to'qqiz marta toq shaklda tasbeh aytish mustahab ekanligini ta'kidlashgan vallohu alam